Ana integralni xossalariga doir misollar ko'rib chiqamiz. Dastlab xossalarni sanab o'taylik. Birinchisi A dan A gacha fx dx 0 ga teng. Demak, bir xil. Agar integrallash chegaralari bir xil bo'lsa, u holda integral 0 ga teng bo'ladi. Agar integrallash chegaralarini o'rnini almashtirsak, integralni oldiga minus yozishimiz kerak. Mana bu yerda B dan A gacha, bu yerda minus A dan B gacha. O'rnini almashtirdik, bu yerga oldiga minus yozdik. Keyingi xossasi. Integral a dan b gacha fx dx, integral a dan c gacha fx dx, qo'shib c dan b gacha fx dx. Mana bu xossa o'rinli. Xo'p, agar fx tog' funksiya bo'lsa, u holda fx funksiyaning minus a dan a gacha integrali 0 ga teng bo'ladi. Agar fx juft funksiya bo'lsa, u holda uning minus a dan a gacha integrali 2 ko'paytiruv 0 dan a gacha fx dx ga teng bo'ladi. Endi bularga doir misollar ko'rib chiqamiz. Masalan, birinchi misol. 5 dan 5 gacha x kvadrat y darajasi x sinus x dx ni hisoblaymiz. Mana bu yerda e'tibor beraylik, 5, 5 ikkalasi ham bir xil. Agar bir xil bo'lsa, u holda integral 0 ga teng bo'ladi. Demak, birinchi integral 0 ga teng ekan. Xo'p, endi ikkinchi integralga o'tamiz. Mana bu yerda 5 dan 3 gacha. Xo'p, 3 dan 5 gacha qilib yozadigan bo'lsak, oldiga minus yozishimiz kerak, integral oldiga. 3 dan 5 gacha dx taqsim x minus 1. Yana buning integralini hisoblaymiz. Teng minus, buning integrali logarifm x minus 1 3 dan 5 gacha. Dastlab x o'rniga 5 qo'yamiz. Minus logarifm 5 minus 1 4 bo'ladi. Minus, mana bu minus bilan plus bo'lib ketadi. Logarifm 3 ni qo'ysak 2 bo'ladi. Bu ham teng. Logarifm 2 taqsim 4. Yoki logarifm 1 taqsim 2. Mana bunday yozib qo'yishimiz mumkin. Shunday qilib, mana bu integral logarifm 1 taqsim 2 ga teng ekan. Ana bu misolga o'tamiz. Bu yerda minus pi taqsim 2 dan 0 gacha, keyin ikkinchi integralda 0 dan pi taqsim 2 gacha. 0, 0, bir xil ikkalasida. Mana bu yerda e'tibor beraylik. C, C. A dan C gacha, C dan B gacha. Unda A dan birdaniga B gacha deb yozishimiz mumkin. Bu yerda ham minus pi taqsim 2 dan pi taqsim 2 gacha deb yozamiz. Integral minus pi taqsim 2 dan pi taqsim 2 gacha. Kosinus x dx. Teng. Kosinusning integrali sinus x ga teng. Minus pi taqsim 2 dan pi taqsim 2 gacha. X ni o'rniga pi taqsim 2 qo'ysak, sinus pi taqsim 2 1 ga teng. Minus sinus minus 1 minus pi taqsim 2 minus 1 ga teng. Demak, javob 2 ga teng ekan. Shunday qilib, mana bu integral, mana bu yig'indi 2 ga teng ekan. Xo'p, keyingi misolga o'tamiz. Bu yerda minus 1 dan 1 gacha, bu yerda minus 1 dan 1 gacha bo'ladi. Mana bu funksiyani ko'ramiz. Ana agar fx tog' funksiya bo'lsa, u holda minus a dan a gacha fx dx 0 ga teng bo'ladi. Bu yerda ham minus 1 dan 1 gacha a o'rnida 1 turibdi. Mana bu tog' funksiya. Chunki agar x ning o'rniga minus x qo'ysak, tog' funksiya x kub plus x, chunki f minus x minus x ning kubi qo'shuv minus x teng minus x ning kubi minus x. Bu ham teng minus x kub plus x, ya'ni minus fx ga teng. Aniqlanish sohasi minus cheksizdan cheksizlikgacha simmetrik va mana bu tenglik bajarilyapti. Demak, bu funksiya tog' funksiya. Tog' funksiya uchun minus a dan a gacha integral 0 ga teng bo'ladi. Demak, mana bu integral 0 ga teng ekan. Tog' funksiyaligini sezdik. Mana bu yerda minus a dan a gacha, minus 1 dan 1 gacha. Demak, integral 0 ga teng bo'ladi. Mana bu yerdachi, integral aslida juft funksiya, x darajasi 4, juft funksiya.
Agar fx juft funksiya bo'lsa, u holda minus a'dan a gacha fx dx 2 ko'paytiruv 0 dan a gacha fx dx deb hisoblaymiz. Demak, buni quyidagicha hisoblashimiz mumkin ekan. Teng 2 ko'paytiruv integral 0 dan 1 gacha x darajasi 4 dx teng 2 ko'paytiruv endi x darajasi 4 ni integrallaymiz. X darajasi 5 taqsim 5 0 dan 1 gacha. X ning o'rniga 1 qo'ysak, ya'ni 1 taqsim 5 hosil bo'ladi, 2 bilan 2 taqsim 5 hosil bo'ladi. X ning o'rniga 0 qo'ysak, 0 hosil bo'ladi. Shunday qilib, mana bu integralning javobi 2 taqsim 5 ga teng ekan.